Assalomu alaykum yana yangi video roligimizda ko'rishtirganimizdan boyitdan xursandmiz. Demak do'stlar, bugungi video roligimiz, ya'ni Mercedes 2018C180 avtomobilini obzor qilamiz. Like sizlardan va kanalimizga obuna bo'lishdi. Nekakda neza bo'ldi. Bugungi video roligimizga obzorga bergan Millionaire TV kanali adminiga o'z minnatdorchiligimizni taqdim etamiz va albatta opisaniyaga va kommentariyaga Millionaire TV kanalini zakreplinoni qilib qo'yamiz. Mercedes avtomobili va BMW avtomobili bular bir-biriga ancha yillar davomida bir-biriga nihoyatda protiv. Shuning uchun do'stlar, bu Mercedesni kim yaratgan, ya'ni Mercedes kompaniyasi kim, avtori kim, shular haqida ham qiziqmoqchimisiz? Videoni oxirigacha ko'rasiz degan umiddamiz. Ismim Shuhrat, Millionaire TV kanalini admini bo'laman. Mercedes avtomobilingiz nechinchi yil? 2018. 2018 S180. 180, 190 ot kuchiga ega, полный привод, спортивный AMG класс машина. Do'stlar, Mercedes-Benz avtomobili ishlab chiqarilganiga 110 yil bo'pti. Ya'ni 1910-yildan Mercedes-Benz avtomobili ishlab chiqarildi, sotuvga chiqarilgan. Lekin men hozir internetda titib-titib sizlar uchun juda ajoyib videorolik qilishlikka qaror qildim. 1886-yildan to 2020-yilgacha Mercedes tarixini videorolik qilaman. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, ushbu videorolikimga bitta like bosib, kommentariyaga o'z izohingizni yozib qoldiring. Like kommentariya qancha ko'p bo'lsa, men Mercedes-Benz avtomobilini tarixini videorolik qilaman. Qarimiz do'stlar, obzorga o'tamiz. Demak do'stlar, ushbu Mercedes avtomobilini dizaynerini hali tuzilishi chiroyli birinchi video obzorimiz, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Biz bir ikkita no-no hali gapira olmagan joylarimizga ushbu avtomobil dizayner tomonidan hali 100 ko'rinish tomonini va juda ajoyib chiroyli ishlangan va buni ahamiyatli bitta lekin nedobni joylari ham bo'lish kerak albatta. Bugun plus tomonlari va minus tomonlarini ham aytib o'tamiz. Chunki buni birinchi minuslar o'zi bitta eshiklar do'stlar. Bitta eshik orqada ham lekin joy bor. Oldinda o'tirgan odamga juda nedobni bo'lar ekan chunki katta yo'lda trassada ketadigan bir qistab qolishi bor. Oldindagi odam ha deb tushishiga to'g'ri kelar ekan. Demak, orqa tomon balon 18 juda o'ziga yarashibdi. Sata diskalari bilan ideal bo'lib. Aynasi menga buni orqa faralari juda yoqdi. Fara deylarmidi? Faralar ajoyib va buni kamerasi Mercedes emblemani orqasiga zadni kameralari yashirilgan. Juda ajoyib, juda ajoyib ishlangan. Demak, do'stlar, bu voy-ey, salonga o'tamiz do'stlar. Salon juda ajoyib. Xullas qolam do'stlar, ideal sochni mashina ekan, Mercedes. Darsi buni qulayliklari, udobniliklari aytadigan bo'lsam sizlarga, monitor, hech qanaqa skorga ur yoki bunaqa emas, barcha skoris mana bu rolni oldida. Tepaga qilsangiz zatni, pastga qilsangiz nima, i plus metta sport plus ko'd kizdirish udobniliklari juda ko'p. Sport, sport plus bor ekan bunda. Bemalol mazaga go'nka qilsangiz ham bo'ladi. Mana do'yni olif tashchilikka ideal zo'r mashina. Prosta buni bitta no tarafligi, bitta old eshik bor xolos. Orqa eshik yo'q. Va orqa sidinada ham baribir 2 kishiga joy bor. Oldinda mi? Bemalol haydasa bo'ladi. Demak, udobni eng menga mashinalar yoqqani ko'p mashina minib nima qildik, shu rozigrish boshlandi nima qilib. Ko'p o'sha zo'r mashinalarni o'tirganingizda oldi ne ko'rinib turmaydi-da sizga, oldi ko'rinib turmaydi. O'sha tomoni menga yoqmaydi. Bu mashinada menga mana shu tumshug'i ko'rinib turadi. Haliga misol uchundek ketadiganda bemalol legrovkani nimani olib haydagani udobni menga. O'shani suyoqdi, buni mana qarib bir 2 kundan beri mindik, juda ajoyib. Demak, mana ko'ryapsizlar, vashi ideal udobni tomonlari ham bor, minus tomonlari ham bor, lekin juda ajoyib, udobni zo'r. Ushbu mashinani narxlari, nimalari haqida ham biz sizlarga podrobni videorolik qilaman. Bu Millionaire TV kanaliga qo'yilgan samiy krutoy mashina. Xudo xolasa BMW'lar ham qo'yib tashlagan bular. Juda ajoyib. Bir eslangda bo'lsa, biz ham 4 matik qo'yganmiz. Bu ham xuddi Sveta muzika, betlarda Sveta muzikalari, salon kechqurun juda hali maroqli ishingizdan chiqib uyingizga ketgani zo'r mashina ekan. Monitor nima, bemalol televizor, menga YouTube to'lavasangiz ham bo'laveradi. Va mana bu yerda rol, multirol desagan bo'laveradi. Multirol skor zaji trassada ketadiganingizda bitta 80 tezlik kerak bo'lsa, hattoki 80 tezlikka qo'yib qo'ysangiz, hech qanaqa gaz pazni bosmaysiz. Faqatgina shu roller legrovka olib ketsangiz bo'ldi. Shu tomonlari ham udobni zakonli ekan. Menga shu tomonlari yoqdi va
ajoyib tomonligi mana shu rol, mana mikro nimasi pulti bor, pulti bo'lmasa so'rora pulti ber, pultqani deb. Va men aytdim, start stop avtomobilda bor, start stop juda udobno. Kalitni zavat qil degan narsa emas. Bular prilojeniyasi ham bor shu avtomobillarda. Telefoningizda telefon orqali ham zavat qilib va quflab проверка qilish, shunday udobno istifaliklari ham bor ushbu avtomobilimizda. Va rulda telefonni podklyush qilasiz Wi-Fi orqali va rulda barcha legirovkalar bor. Ovoz ochish, misolchun mashinalarga o'xshab bunaqa qilmaysiz, pavorotnik barchasi udobno, juda ajoyib zo'r. Skors ayniqsa menga yoqdi, skors mana bu yerda, rulda ortida. Shunday qilyapsiz, tepaga, pastga va shuni bosing, mana shuni bosasiz bo'ldi, parkovkaga tushadi mashina. Skorsi ham juda ajoyib, ideal. Birinchi video obzorim, keyingilarni bundan-da udar qilishlikka va mashina haqida ko'proq informatsiya olib, sizlarga berishlikka nima harakat qilaman do'stlar. 18-yil ishlab chiqarilgan avtomobil. Mercedes 180. Juda ajoyib mashina. Demak do'stlarim, ushbu avtomobilni qo'limizdan kelgancha sizlarga videorolik qilib taqdim etdik va ushbu Mercedes avtomobili sizlarga ma'qul keldigan umidaman va Mercedes haqida yiqqan ma'lumotlarim sizlarga qiziq bo'ldigan umidaman. Bitta likeni bosib, kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ysangiz, biz bundan bo'yicha xursandmiz.